Qariyb bir asr kutilgan tarixiy safar bo'ladi bu, deydi ba'zilar. Bundan bir yilcha oldin Barak Obama Kuba bilan diplomatik aloqalarni tiklashni buyurgan edi. O'tgan yilning sentyabrida esa BMT Bosh Assambleyasida prezident Raul Castro bilan ilk yuzma-yuz uchrashuv. Navbatdagi muloqot Gavanada bo'lib o'tadi. Obamaning xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Ben Rhodes. We see it as a means munosabatlarni normallashtirish tomon yana bir qadam bu. Qo'shma Shtatlar va Kuba o'rtasida tijoriy aloqalarni yo'lga qo'yishga, shuningdek, qadriyatlar haqida gaplashib olishga qaratilgan safar, deydi rasmiy. Kubalik dissidentlar, fuqarolik jamiyati faollari va rahbariyat bilan uchrashuvlarda Obama ana shu universal qadriyatlarni tilga oladi. Erkin fikr bildirgani, hukumatni tanqid qilgani uchun fuqarolarni hibsga olish, ta'qib qilish masalasini ham ko'taradi, deydi Rhodes. Huquq bobida muammolar talay ekan, tashrif ahamiyati haqida rasmiylar shunday deydi. Kubaga bormaslik, uni yakkalashdan hech qanday naf yo'q. Bu masalalarni to'g'ridan to'g'ri ko'tarsak, ochiq muloqot qilsak, Kubada o'zgarish bo'ladi. Odamlar hayotini yaxshilashga imkon bo'ladi. Washington va Gavana o'rtasidagi maxfiy muzokaralar haqida kitob yozgan Peter Kornblu fikricha, Kuba bilan aloqalarni mustahkamlashning ayni payti hozir. Make it irreversible so that even if a Marco Rubio or... Obama bugungacha erishilgan yutuqlar boy berilmasligini ta'minlashi lozim. Keyingi prezident Marco Rubio, Ted Cruz yoki Jeb Bush bo'ladimi, Kuba bilan rishtalarni tiklash uchun qilgan sarmoyamiz doimiy bo'lsin, dedi muallif. Oq uy rasmiylari Obamaning Gavanaga safari ham tijoratda, ham madaniy sohada konkret o'zgarishlarga yetaklashidan umidvor. Tashrif 21-22 mart kunlariga mo'ljallangan. Shohruh Hamro, Washington.